Assalomu alaykum, kanalimizni hurmatli obunachilari. Bugungi rolikimizda Urganch shahrining bir zo'r yerida joylashgan, yana shu 4 qavatli binoni 4-qavatida joylashgan 3 xonali kvartira bilan tanishib chiqamiz. Местоположение sine keladigan bo'lsak, yon tarafimizda областной больница, iban tarafining облгаз ham ne masjid Axunbobo, Urganchdagi центральный Axunbobo masjidi, jome masjidi. Xudo xohlasa, oladigan bo'lsangizlar, azon ovozi uylaringizga eshitilib turadi. Endi hech kimni namozga da'vat qilinmas, lekin baribir bizani musulmon xalq, musulmonmizku, shuning uchun azon eshitilib turadi. Agar namoz o'qiydigan bo'lsangizlar, borib, xudo xohlasa, пешком borib o'qiyverasizlar. Yine bunda o'shada Axun nasi ko'rinib turibdi ya, minorasi. Minora bu bu башня deydi bu. Axunbobo jome masjidi. Oldindan 7 marshrut yurib turibdi. 7 shani aylanadi. Bundan kelib bu yoqqa aylanadi. Bu 7ni bilasizlar. Bu yon tarafda to'g'ri 7ni oxirini Progress tarafga boradi. Ha, bu yon tarafi nega boradi? Городской больница tarafga qarab boradi. Endi hozir nemiz avtobuslar ham 3000 manat ochdi. 3000 bilan ana dunyoni shaharni bu chetidan bu chetidan bir 7 boradi. O'zi 7 bilan 19 eng uzun marshrutlar. Ko'rib turganlaringiz, endi место si zo'r. Agar shundan to'g'ri chiqsangizlar, Qirg'iz bo'yiga chiqasizlar, arani o'tsangiz, ana medinstitut. Medinstitut ham uzoq emas. Maktabga keladigan bo'lsa, hurmatli tomoshachilar, bolalaringiz maktabga, shuda Shaydakov maktab bor, hurmatli tomoshachilar. Shaydakovmi, Kuybushevmi, Shaydakovmi, ha, bu yoqda emas maktabi, banda Kuybushev maktabi, hurmatli tomoshachilar. Bu yoqda bog'cha ham bor и banda ikki uch bog'cha bor, hurmatli tomoshachilar. Bog'chasini universitetdan muammo yo'q, ya'ni bu maktabgacha ta'lim degan narsalardan muammo yo'q. Ha, bu yoqdan yo'lga to'g'ri chiqsangizlar, Milliy bankka chiqasizlar. Undan ham ko'rinib turibdi, Hamkor bank deb qo'yibdi. Bu yoq Transgazni yanidagi дом Do'stlik, evet, Do'stlik magazin edi, мороженое bor, Lazzat ashur. Ya'ni bu yerdan bir 300-400 metr место si, uzoq emas. Undan o'tdingizda уже dehqon bozor. Dehqon bozor ham пешком borib kelaverasizlar. Joyimiz zo'r, barakatli, xudo xohlasa, bir yaxshi joy, hurmatli tomoshachilar. Qani, ketdik esa ichon bilan tanishmasdan bir bir layklarni bosib, shaharning ichidan joy qidirib yurgan, arzon narxda shaharning ichidan, shaharning o'rtasidan uch xonali joy qidirib yurgan odamlarga tashlab qo'yinglar. Ichonni обзор ini boshlaymiz, hurmatli tomoshachilar. Qani, ketdik esa ichanlar bilan bir tanishib chiqamiz. Undan bir gap aytib o'tchakman. Agar kimda kim ko'cha surkani sotchak bo'lsa, bemalol bizning kanalimizga murojaat qilishlari mumkin, sotishga yordam qilamiz. Endi bitta bizning kanalimizni YouTubedan tashqari Telegram bilan Instagramdan ko'rsatishlar mumkin. Ular ссылка larini YouTubega chiqqan har bir videoni kommentariyada tashlab boramiz, kirib подписка qilib qo'ysangizlar. Xohlasangizlar Telegram, xohlasangizlar Instagram. Hurmatli tomoshachilar, do'kondan muammo yo'q. Shu yo'lni ustidagi дом larni qatori bilan tegi do'kon и bu yon taraf ham do'kon, salon falon, hamma narsa bor. Ish qilib ketdik, bilan bir tanishib chiqamiz. Hurmatli tomoshachilar, местоположение ni ko'rsatib o'tdik. Joyimizga yetib keldik. Joyimiz yo'lni ustidagi to'rt qavatli binoni to'rtinchi qavatida joylashgan, o'rtalikda, hurmatli tomoshachilar, угловой emas, o'rtalikda joylashgan uch xonali kvartira. Eshiklari, kiradigan eshiklari yaxshi eshiklardan qo'yilgan. Ichonam 100% remontdan chiqqan. Bismillah, assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Kirganida bunda прихожка si, bu yana kilitlarni qo'yasizlar, pastga ko'rishlarni. Bu yerda esa gibdan asoslar, chiqishdan oldin qarab o'tadigan oynasi ham bor. Xonalar soni: endi bunda bir zal, endi bunda bir zal, bu yon tarafimizda спальня, ya'ni uch xona, hurmatli tomoshachilar. Bu yon tarafimizda bizani санузел, ванна, tualet, bu yon tarafimizda bizani кухня. Joyimizda новый ko'rib turgan bo'lsangizlar, hamma narsa qoladi, hurmatli tomoshachilar, hech narsa olib chiqib ketilmaydi. Endi bunda, xudo xohlasa, bizani vannamiz, yaxshi unitazlar qo'yilgan, раковина si, vannasi, oyoq tiylari kafel, devorlari kafel, потолок gacha, потолок i plastik. Joyimizda har ehtimolga qarshi boyler qo'yilgan. А так дом imizda issiq suv mavjud, ya'ni davlatni o'zini issiq suvi bor. Ham joyimizda отопление si ham davlatni, davlat qizdiradi, hurmatli tomoshachilar. Дан tarafimizda bizani кухня. Ko'rib turganlaringizdek, кухонный mebellar qo'yilgan полностью. Gaz plitasi, мойка si agar ochiq turgan bo'lsa suvi. Demak, suv chiqib turibdi. Ko'rib turganlaringizdek, без насос. Hurmatli tomoshachilar. Без насос. Nasossiz. Endi bunda bizani kir mashin Samsung, adashmasam 6 kilo yo 8 kilo. Bunda холодильник LG, BAM 100% на ходу ishlab turibdi. Devorlari краска, yuvib olish удобно etib qo'yibdilar. Mebellari qilingan, fartuqlar ham urilgan, ko'rib turganingizdek, bu bizani кухня miz edi. Keyingi masalada joyimizni endi bunda biri ikkinchi zal deysizlarmi, birinchi zal deysizlarmi? Bu yon tarafida bizani ochiq balkon bor, bu yon tarafimizda yopiq balkon bor. Hozir shamol urib, bir konditsioner ham kerakmigan darajada bo'lib turibdi. Berimiz размер i 3 10 5 50 размер da tushgan. Ko'rib turganingizdek, oyoq telari berimiz ham laminat, yine g'alla to'shalgan, devorlari обои потолок gacha, потолок ini ham ko'rib turganingizdek, chiroyli узор larni atib taxlab qo'yibdilar. Aynalari hammasi akvaplastik bilan qilingan, hurmatli tomoshachilar. Bu yon tarafimizda bizani ochiq balkon. Сетка lar ham bor. Joyimizni отопление si davlatniki, hurmatli tomoshachilar. Ya'ni o'zlari yoqadilar, o'zlari o'chiradilar. Konditsioner uchun rozetkalar ham tashlangan. Hurmatli tomoshachilar, joyimizda gap bo'lishi mumkin emas. Местоположение ko'rsatib o'tdim. Местоположение чики-пуки, dim bir zo'r yerda joylashgan. Keyin bu yoqda yana bir zal. Berimiz ham размер i 3 10 5 50 erkagacha, hurmatli tomoshachilar. Aynan tarafida yopiq balkon 2 ga 3 10 размер da tushgan. Berimizning bu Hop. Hozir. Oyoq telari laminat, devorlari обои потолок gacha, потолок ini chiroyli узор qilib qo'yibdilar. Buni adashmasam pultdan boshqaramiz o'xshaydi. Mana. Berimiz ikkinchi zal. Ko'rib turganingizdek, berimiz ham yaxshi remontdan chiqqan. Так, потолок larni chiroyli узор lari qilingan. Avalon konditsioner, hurmatli tomoshachilar. Uy man bir avval ham endi bularga joy olib berdik. Hovli joy. Shunday kelganda uzun bo'lib turadi hamma yeri. Shu bir konditsioner yetadi. Keyin bu tarafimizda bizani 2 metra 3 10 размер da tushgan balkoni, ya'ni verandasini shkaflarni qo'yib qo'yib turgan, ko'rib turganingizdek, agar bir kitobga qiziqadigan odam bo'lsa, kitob qo'ysangizlar ham bo'ladi. Yo'q desangizlar, boshqa narsani qo'ysangizlar ham bo'ladi. Ya'ni mebel tayyor deyjak edim. Mebel tayyor deyjakman. Internet provayderlari bor. Simlar tortilgan, ko'rib turganingizdek. Hurmatli tomoshachilar, keyingi masalada endi bunda bizani 250 ga 550 размер da tushgan спальня miz. Berimiz ham oyoq telari laminat, devorlari обои потолок gacha, потолок ham обои bosilgan, yana bular gechda yonadi, hurmatli tomoshachilar. Aynasi akvaplastik ramladan qilingan. Berimiz ham отопление o'tib, ana davlatning suvida qizadi, davlatning отопление sida aynalari akvaplastik ramladan qilingan. Lyustralar osilgan. Hurmatli tomoshachilar, hamma joyimizni eshigi sattin ishlab turibdi, ya'ni taxta eshik. Endi ko'p odam buni pisand bilmaydi, lekin hozir уже taxta eshiklar argi MDF ga qaraganda qimmatlab ketdi. Shunda desa, sifatliligini tushunib yetdi odamlar ham, taxtani puli qimmatlab ketdi. Argi MDF deganlaringiz ular прессованный qog'oz bo'ladi, hurmatli tomoshachilar. Ya'ni faneradan bo'ladi-ku, bular aynan taxta чистый, ekologический чистый mahsulot. Taxtani o'zidan o'zlarimizni ustalar tuzatgan eshiklar. Bular уже вечный. Endi вечный eshik bo'lmaydi, argilar qaraganda ko'p служба qiladi. Hurmatli tomoshachilar, joyimizni Bellada suv, свет, gazdan muammo yo'q, bog'cha, maktab yanında, transportdan ham muammo yo'q. Nima uchun desa, joyimizda oldindan 7 marshrut yurib turibdi. Bozor ham bir qadam, yanında Medinstitut bir qadam. Hurmatli tomoshachilar, ham desa joyimizni dokumenti 100% taq to'g'ri odlaringizga o'tadi. Hech qanday joyimizni dokumenti muammo emas. Hurmatli tomoshachilar, shu bilan bu uyimizga bag'ishlangan videorolikimiz o'z oxiriga yetib borayotir. Keyingi videolarda ko'rishguncha deb qolamiz. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar, kanalimizga подписаться qilishni unutmanglar. Videomiz yoqqan bo'lsa, shu layk, kommentariy kutib qolamiz. Kimki neki ish boshlagan bo'lsa, hammamiz boshlanishimiz xayrli bo'lsin. Rahmat e'tibor uchun. Keyingi videoroliklarda sog'liqda, omonlikda ko'rishguncha deb qolamiz. Hammaga yaxshi kun, to'y tomosha bo'laversin. Hurmatli tomoshachilar, layklarni gumburlatamiz, film mulohazalarni kommentariy yozib qoldiramiz. Iltimos etib qolamiz, только yaxshisini qoldiringlar. Nechun desa, yana ham aytib o'taman, joy etish ansat emas. Shuning uchun birovni mehnatini qadrlaysizlarmi, так, ya bir o'zinimi odamgarchiligini, boshqasini uyinimi uchun uyni uy etish uchun hozirgi zamonda avvalami shu ansat bo'lmagan. Layklarni bosib qo'yinglar, hurmatli tomoshachilar. Shaharning ichidan, центр dan uch xonali arzon narxda joy qidirib yurgan donishlarga tashlab qo'yinglar. Gumburlatamiz. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar.